Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xudo xohlasa, ishlab turgan ishlarimizdan qisqacha video. Videoni boshida bitta layk bosib o'tib ketamiz. Inshaalloh manfaatli bo'ladi. Ko'p odam ko'rishiga ham sababchi bo'ladi bitta layk. Xudo xohlasa, to'rttalik плуг imiz Bahromjon akaga. O'zlari ham ko'rib turgan bo'lsa, bitta layk bosib keting, Bahromjon aka. Xudo xohlasa, 2 kunda bitkazamiz ishini. Mana oldingi bo'ynilari bu yoqda ishlayapmiz. Xudo xohlasa, buni hamma narsasi kelgan, hamma narsasi tayyor. Yarviy xizmatda сварка qilyapti. Buni kizidan yana bitta to'rttalik, mana заготовка стойка lari, ichkarida отвал lar, keyin yana bitta uchtalikni bo'ynini nimalarni taxlab qo'yibmiz. Xudo xohlasa, u ikkitasinidan keyin yana bitta Lovol 5004 ga bir taraflama перед пружник dan to'rt korpus. Buni ham, xudo xohlasa, erta indinga chiqarib yuboramiz, inshaalloh. Bizani kuzatishda davom etinglar.